Assalomu alaykum hammaga. Usta, nereye boryapman dedingiz? Samarqand, Toshkentga. Toshkentdami? Nedansiz? Xorazmdan. Nerinden? Shovot. Savatdanmi? Qarang, plastik bor deb turib beringiz. Ha, plastikingiz ham bor ekan, a? Ha, bu ish videoni Instagramga qo'ysam bo'ladimi? Qo'y, qo'y. Qo'yaveraymi? Qo'y. Bo'ldi, Instagramga qo'yaman. Telefon nomeringiz ham bormi? Telefon nomer yozib qo'yaman. Yozib, ha, aytib bilmaysizmi? Aytib qo'ying, yozib qo'ying, aytganga yozib qo'ying. Tushunmasam bas. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir yozib natib bering asama. Instagramga qo'yaman bu videoni. Ina sizni ko'rganlar, bilganlar xayriyat pul tashlasalar plastikingizga SMS kelami? Keladi, keladi. Bo'ldi. Yo'q ko'pmi? Buxoro açık o'ylaman. Yaxshi.